assalomu alaykumaziz kuzatuvchilar bugun xudo xohlasa xop yosh bolachalar yosh bolalarimizda va yoshi kattalarimizda urologik hovuq shamollashi prostata shamollashlarini dastlabki etaplarda foyda beradigan muolajani o'rgataman sizlarga retseptni har doimgidek bizada ro'zg'orimizda uchraydigan narsalar va arzon narsalar bizlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun tezgina kanalmga obuna bo'lib qo'yinlr layk bosib komentariy oisangiz xursand bo'laman o'rtoqlar oxirgi paytda yosh bolalarni o'rniga siyib qo'yish to'g'risida ko'p savollar bo'lyapti shunga bir muolaja ayting arzonroq bo'lsin boshqa qilsin uyimizda bor narsalardan deyishdi bu narsa bor bu narsa mani o'zimda bo'lgan uyalmasdan aytaman sakkiz yil prostata qovush shamollash bo'yicha rosa qiynalib yurganman shu muolajani qilganimda oltmish yetmish foizi natija ko'rganman va to'qson yuz foiz natijaga erishish uchun hijoma va zulub terapiyani olganman mana shunaqa boshimdan o'tgan voqealar sababidan va o'zim tabib bo'lib ketganman o'rtoqlar Xo'p, shu o'rinda hijoma bilan zulub terapiya kurslarini o'qib bitirib o'rganib chiqqanman mutaxassisligim bor xudo shukur sertifikat sertifikatimiz ham hazillig ham sertifikat emas yevro standartga javob beradigan va shu bilan birgalikda oxirgi 2 yillikda o'sha xususiy klinikada ishlab faoliyat yurg'izib o'sha yerda tibbiy jihatdan tajribamni oshirganman ilmimni salohiyatimni mana shu yerda rivojlantirganman Xo'p, bugun <laughs> davom etamiz o'rtoqlar qiladigan ishimiz paxta yog'ini shisha idishga solamiz mana bubunaqa bankaga solamiz ozgina solsak yetadi keyin mana bunaqa sirli idishimizda suv bor qo'ydik undan keyin tagini yoqamiz qaynab chiqqandan keyin kamida kamida o'n yigirma daqiqa qaynatamiz ho'p qaynab chiqdi bu endi yog'imiz tayyor bo'ladi keyin bu yog'ni har kuni o'sha bolajonlarimizni qovug'iga shu chotlari bilan birga yaxshilab massaj qilasizlar keyin oyoqlarinini ham yaxshilab massaj qilib uch kundan bir haftagacha qilsanglar yoshlar ham yosh bolalar ham kattalar ham mana shunda natija bo'ladi endi natijasini yana ham oshirish uchun qiladigan ishimiz kichkina qoshiqda asalni olib qog'ozga qo'yib o'sha yosh bolachamizni kindigiga qo'yib о qo'yasizlar u yana ham ta'sir haligi tez chiqib ketishi shamollash holatda tez chiqib ketishia sabab bo'ladi kattalar ham qiang bo'ladi kattalar kattaroq qog'ozga katta qoshaqda olib haligi issiqroq joyda pechka pechkani ustida buni yoyasizlar yoyib qovuqqa qo'yasizlar keyin kichikroq qog'ozga tayyorlab turib chotinlarga qo'yasizlar u ham zo'r natija beradi xohlasanglar buni xohlasanglar buni qilaveringlar ikkalasi ham o'zimda tajribada o'tgan o'rtoqlar unutmanglar sizlarga nimaki taklif qilayotgan bo'lsam hammasi boshimdan o'tgan shuning uchun qo'rqmasdan hijobani ham zulukki ham boshqa terapiya hammasini bemalol tavsiya qilaman nafaqat o'zim yaqinlarim shu kungacha mana shu besh yillik faoliyatimdagi bemorlarimda ota onamda farzandlarimda qo'llaganman buni hammasini zo'r natijasi bo'lgan salomat bo'ling